Agar siz bir oy mobaynida bir stakan tabiiy anor suvini ichsanglar, organizmda ro'y beradigan 6 xil ilmiy jarayonni sanab beraman. Birinchidan, oshqozon ichak sistemangiz yaxshilanadi. Oshqozon ichak sistemasidagi mikroblarni, zararli mikroblarning toksinlari zararsizlanadi. Ikkinchidan, xotira yaxshilanadi va neyro yallig'lanish jarayonlari tiklanadi. Bu degani qarilikdagi Alsgeymer, Parkinsonizm kasalliklarini oldi olinadi. Uchinchidan, yaralar tez bitib, organizmda kollagen stimulyatsiyasi yaxshilanadi. Bu degani chiroyli ko'rinish va suyuqlarning holati yaxshilanishi degani. To'rtinchidan, yallig'lanish jarayonlarini tezliklab, organizmda ishqoriy muhit tiklanadi. Beshinchidan, bu jismoniy og'ir jismoniy mehnatdan keyin mushakli organizm tezliklanib, oltinchidan, ayolmi, erkakmi, jinsiy mayl oshadi. Erektil funksiyasi albatta yaxshilanadi. Bu hammasi ilmiy isbotlab berilgan va sizlarga 100% natija beradi. Chunki juda ham ko'p tekshiruvlardan o'tgan. Albatta tavsiya qilaman. Shu laykni bosib qo'yasizlar, yaqinlarga tarqatib qo'yasizlar. Sizlar bilan doktor Kamilov, e'tibor uchun rahmat.